بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اتكان درسنا دعا حقا ونا اجابات بلشت لك بعض بر سر لرا حقا سبط قيام بلو دك بيون شاء الله دعم امام ابن ماجانين صحيح لدك التر لدينا حدثة payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam aytadilar kim ollohdan so'ramasa olloh undan g'azablanadi kim ollohdan so'ramasa olloh shu bandasidan gazablanar. odatda insonlar bandalar so'ragan vaqtingizda g'azabi kelsa parvardigor so'ramay qo'ysa g'azabi keladi shuning uchun olloh taolodan qancha ko'p so'ragan banda allohga shuncha bir ehtiyoji kattaligini izhor qilgan bo'ladi binoli Alloh shu bandani boshqalardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radi mana endi oddiy gap bo'lib qolgan oramizda bir birimizga Alloh rozi bo'lsin deb qo'yamiz bu eng katta duo haligi umringga rizqinga baraka bersan va hokazolar bor chiroyli gaplar lekin mana shu ikki og'iz so'z Alloh rozi bo'lsin degan so'zda juda katta bir xayriyat jamlangan chunki agar Alloh rozi bo'lsa demak dunyo va oxiratda qanday yaxshilik bo'lsa hammasi sizniki bo'lsin degan ikki og'iz so'z bilan shunday tilak tilanyapti Alloh rozi bo'lsin deb aytilinadi agar Alloh rozi bo'lsa Alloh g'azab qilmagan bo'ladi agar Alloh g'azab qiladigan bo'lsa hamma yomonlik mana shu g'azabni ichida bo'ladi demak siz bilan bizarni alloh taolo o'zi rozi bo'lgan bo'lsin imom ahmad o'zining Zuhd kitobida shunday bir hadis hudusiyni keltiradi naby sallallohu alayhi asallam aytadilar alloh taolo aytdi men Allohman. Alloh shunday deydi men Allohman, mendan o'zga iloh yo'q agar rozi bo'lsam barakotli qilaman agar rozi bo'lsam barakot beraman mening barakotimning cheki yo'q agar g'azab qilsam la'natlayman mening la'natim yettinchi farzandgacha yetadi demak olloh rozi bo'ladigan bo'lsa olloh rozi bo'ladigan bo'lsa hayotni barakatli qilib qo'yadi rizqini ham umrini ham hatto kiyim kechagini ham alloh taoloni barakatining cheki yo'q insonga qaysi ishda işte baraka kerak bo'lsa qaysi ishda işte baraka bo'lishi kerak bo'lsa hamma ishda işte baraka bo'ladi agar alloh taolo g'azab qiladigan bo'lsa alloh taolo la'natlayman deb aytyapti endi meni la'natim faqat shu la'natlanoigan kishiga emas zurriyotidan yettita farzandigacha yetadi <laughs> tarixni qarasak xalqlar millatlar elatlar qabilalar juda ko'p yashab o'tishgan <laughs> hammasini tarixini olib qaraydigan bo'lsangiz ollohga kim itoatda bo'lgan bo'lsa qaysi qavmdan olloh rozi bo'lgan bo'lsa xayriyat barakat bularni ustiga yog'ilgan va tarixni qarasangiz qaysi qavm vayron bo'lgan bo'lsa yer yuzidan qirilib ketgan bo'lsa tarixda faqat ularni nomi zikr qilinib qolib o'zlari tak tomiri bilan yo'qib ketgan bo'lsa sababi ollohni g'azabiga qolgan bo'lar bir qavmlar unib o'sgan bo'lsa itoatda bo'lganligi uchun ollohni hukmida bo'lganligi uchun mana shunday unib o'sdi kim agar qirilib yo'q bo'lib ketgan bo'lsa ollohning g'azabiga qolganligi uchun bo'ldi bunga qur'onda birodarlar yuzlab balki minglab misollar bor astagdubillah olloh taolo mana shu hukmiga osiy bo'lib ollohni g'azabiga loyiq bo'lgan xalqlar haqida gapirib siz bilan bizga bularni holiga tushib qolmanglar deb siz bilan bizga dars ibrat beradi qarang mana banu isroildan bo'lgan bir toifa dengiz bo'yida yashagan olloh taolo ularga qilgan isyonlari uchun qilgan xo'jaliklari uchun jazo qilib ularga shunday bir hukmni aytdi allohni hukmi shunday bo'ldiki ularga shanba kuni baliq ovlamaysizlar ular dengiz bo'yida yashashar edi tirikchiligi baliq bilan edi ularga shu sinov imtihon bo'ldi shanba kuni baliq ovlamaysizlar ular shanba kuni baliq ovlamasdan turganida shanba kuni baliq nihoyatda bir to'lib toshib ketar edi sohilga har tomondan suzib kelar edi shu darajada ko'pdiki qo'l bilan ushlasa bo'ladi lekin olloh taoloning bir sinovi imtihoni bo'ldi ularga ovlamaysan ular ertasi kuni ovlagani ichisa yakshanba kuni ovlagan ichisa baliq yo'q bo'lib qoladi qiynanib ketishdi ocharchilik bo'lib ketdi ollohning imtihoni sinovi bo'ldi ularni mana shunday bir o'ljalligiga qaysarligiga endi ular nima qilishdi ulardan bir kishi shunday ish qildi shanba kuni chiqib turib baliqini tutib ipga bag'lab suvga shu yog'ochini qoqib baylab qo'ydi ertasi kuni gün, yakshanba kuni chiqadida baliq qolgan tutib yeyapti qolganlari qarasa hech kim tutaolmayotgan paytda u kishi baliqni tutib yeyapti uni hiylasini o'rganishdida işte qavmlar hammasi shanba kuni chiqib turib bittadan baliqni ushlab ikkitadan baliqni ushlab turib yerga sanchib qo'yishdi işte, bozor bozorkunutib shunday qilib ular gunohni maxfiy sur'atda qilyaptida hali balo kelmodi endi ular isyonga ketishdi ollohni hukmidan chiqib ketishdi ochiq isyonga o'tib turib endi shanba kuni kelganda boyagidek hiyla qilib to'sib qo'ymasdan balini to'sib qo'ymasdan shunday oshkorb tutishadigan bo'ldi mana ollohni g'azabiga sabab bo'ladigan ishni qilishdi gunoh qilishdi ollohni norozi qilishdi olloh aytadi endi qachonki o'zlari qaytarilgan ishdan qaytmasdan kibru havo qilganlardan keyin ularga badbaxt maymunlarga aylaningiz dedik oshkora chiqib shanba ochiq baliqni tutishni boshlaganidan keyin badbaxt maymunlarga aylaninglar deb dedi yuqorida aytib o'tdik qanaqa xayriyat qanaqa rahmat qanaqa barokat bo'lsa ollohni itoati orqali keladi qanaqa musibat kulfat kelsa insonni qilgan gunoh sababli keladi mana alloh taolo boshqa oyatda aytadi endi qachonki ular bizni darg'azob qilishgach biz ulardan intiqom oldik ularni barchalarini g'arq qilib yubordik firavn g'arq bo'ldi kim halok bo'lgan bo'lsa qur'ondagi qissalarda bilingki allohga osiy bo'lganligi uchun bo'ldi. shuning uchun bizni boshimizga musibat kelishini Alloh yozgan bo'lsa biz, biz itoatli bo'lsak ham keladi itoatsiz bo'lsak ham keladi shuning uchun farqi yo'q qanaqa bo'lishigimizni deyotgan odam xato qiladi Biz ustimizga xayr barakani Alloh taqdir qilgan bo'lsa biz osi bo'lsak ham muti bo'lsak ham barakat kelveradi deyotgan odam xato qiladi musibatni ham xayriyatni ham ustimizga kelishiga siz bilan bizni qilayotgan amallarimiz sabab bo'ladi <laughs> allahu istaqomu an albatta ular agar to'g'ri yo'lda turganlarida albatta biz ularni mo'l yomg'ir bilan sug'organ bo'lar edik mana Alloh aytayapti. agar meni itoatimda turishadigan bo'lsa ana shu qavm biz ularni mo'l yomg'iri bilan ya'ni rizqini barakotli qilgan bo'lar edik kimki parvardgorning zikridan qurondan yuz o'girsa u zot uni qattiq azobga yo'llardi e'tibor bering itoatda bo'lsang barokatni yog'diraman amalga bog'layapti Alloh. agar isyonga kelsang, baloqni yog'diraman deydi. Yani endi de savol tug'iladi ha domla nima desangiz biram biram odamlar bor halol halolni farqiga bormaydi zo'rda hayoti odamlarga zulm tajovuz qiladi va bitta tikan ham oyog'iga kirmaydiya zo'ru ularni hayoti ular haqida nima deyiladi qayoqdan bilasiz uni hayotini zo'rligini siz, siz faqat uni tashqi ko'rinishiga qarab binosiga qarab markabiga qarab qo'lidagi dunyosiga qarab yaxshi deb o'ylayapsizmi agar moddiy hayotini zo'r bo'lishligi uni hayotini haqiqatan yaxshiligiga dalil bo'lsa abu jahl boy edi nima u ham zo'r hayot kechirdimi fir'avn podsho edi qorun eng katta boy edi yer yuzidagi ularni moddiy hayotini zo'r bo'lganligi hayotini yaxshi ekanligiga dalil bo'lmadi aksincha musulmon kishini itoatda bo'lgan kishini dunyosi kamroq bo'lsa bir boshiga musibat bo'lib kelib bir kasal bo'layotgan bo'lsa bu yomon hayot kechiryapti degani emas iso alayhissalom faqir bo'lgan ayol alayhissalom 18 yil kasal bo'lgan sahobalarda aksariyati faqir bo'lgan biz o'lchovimiz dunyoviy hayoti moddiy hayoti zo'rmi demak buni hayoti yaxshi degan o'lchovimiz juda juda bir noto'g'ri o'lchov bilingki agar bir banda Allohga har qancha osi bo'lmasin dunyosi uni bo'lsa bo'sayotgan bo'lsa bu istidroj deyiladi istidroj degani ko'tarib yerga tashlash degani hammamizga mashhur bo'lgan yunus ibn matta alayhissalom qissasi payg'ambar edi ollohni hukmiga quloq solib qavmini da'vat qildi qavmini qaysarligiga sabr qilolmasdan tashlab chiqib ketdi qavmini ollohdan ruxsat so'ramasdan ollohga osiy bo'lib chiqib ketdi payg'ambardan xato o'tuvdi olloh taolo baliqni qoniga kirgizib yubordi demak olloh taolo har qancha bir katta gunoh qilsa ham zulm qilsa ham xalqlarga jazo bermayotganligi uni ko'tarib yerga tashlayotganligi olloh o'zi yaxshi ko'rgan bandalardan xato o'tsa o'nida jazoni beradi tozalab qo'yadi ya'ni sizga bu ish yarashmaydi qilmang bu narsani yunus alayisaom baliqni qonida yotibdi rivoyatlarda uch kun ba'zilarda qirq kun deyiladi ho'p baliqni qorniga yunus alayhissalomni nima tushirdi dars shu haqida peshanamga yozgan bo'lsa men ibodat qilmasam ham zo'r yashayman peshanamga yozgan bo'lsa alloh taolo o'sha narsa bo'ladi deb turib amalni o'ziga bog'liq bo'lgan amalni qilmayotgan odam haqida gaplashyapti nima tushirdi qilgan o'zini gunohi qarang payg'ambar alayhissalom bir marta abdullohi kelib yo rasululloh menga ham ollohni kalimasidan o'rgating degandi ko'zi ko'r kishi payg'ambari shunday burib oldi bu yoqqa ikki ko'zi ko'r edi bu odamni e, bu paytda payg'ambarimiz qurayishni zodagonlarini davat qilib turuvdi sen keyinroq kelsang ham bo'ladi hozir manolar zarurroq degandek payg'ambarimiz yuzini bu yoqqa burib qo'ydi bir marta xato qarang alloh abasa olloh taolovatavallaanj oyatini nozil qildi qiyomatgacha o'qiladi bu oyat bir marta xato qildi payg'ambar alayhisalom yahudiylar kelib ey muhammad sen rost payg'ambar bo'lsang sen uchta narsani bilishing kerak g'or egalari kim zulqarnayn kim ruh nima payg'ambarimiz shu yerda bitta xato qildi ertaga kelinglar aytib beraman dedi inshaolloh demadi vahi to'xtab qoldi yunus alayhissalomni alloh taolo yaxshi ko'rar edi u kishi ollohning payg'ambari edi osiylik qilib itoatsizlik qilib ollohning iznisiz chiqib ketdi shu qilgan gunohi sababli baliqni qoniga tushib ketdi demak insonni qilgan gunohi uni musibatlarga olib boradi endi baliqni qonida yotdi nima chiqardi u yerdan yana o'zini qilgan ishi chiqardiagar deydi olloh taolo endi agar u Allohga doimo tasbih aytuvchilardan bo'lmasa edi albatta u baliq qornida to qayta tiriladigan kungacha qiyomatgacha qolib ketgan bo'lar edi qilgan gunohi bilan tushdi qilgan ishi bilan va Allohga tinimsiz tasbih aytganligi uchun chiqib ketdi Alloh aytayapti, tasbih aytmaganida ya'ni shu savobli amalni u qilmaganida chiqmas edi qonda halok bo'lar deydi. xulosa bugungi darsimizning xulosasi insonni boshiga xayriyatni kelishligi uni qilayotgan amallariga to'g'ridan to'g'ri bog'liq insonni boshiga musibatni kelishi insonning boshiga musibatni kelishi uning qilayotgan ishlariga to'g'ridan to'g'ri bog'liq sabablarni amallarni tark qilib qo'yib turib ollohni aytgani bo'ladi olloh yozgan bo'lsa bo'ladi men qilmasam ham bo'laveradi deyayotgan odam xato qiladi bu odamga aytamizki agar seni qorning to'yishligini olloh taqdir qilgan bo'lsa ovqat yemay qo'yaver qoning to'yadi Alloh senga farzandni taqdir qilgan bo'lsa sen uylanmay qo'yaver farzand kelaveradi deb aytamiz demak siz bilan bizni kunlik hayotimizni dunyo oxiratda qanday yashashimizni qilayotgan amallarimiz belgilab beradi biz taqdirga nima yozilganligini bilmaymiz va bu narsa bizga muhim emas alloh taolo bu yoqda yo'lni ko'rsatib qo'yapti. itoatda bo'lsang yaxshi bo'ladi isyonda bo'lsang yomon bo'ladi اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته